Yok, benim 10 milyon pulum yok. Lekin Cobalt'ım var yok. Lexus'um var, 9 milyon avtomaşinam var. Atıp hop gelip, şunu hop getirelim. Ola ola ola, minemem deyken bulsun. Bola. Bitadı mı? Bola, 9 milyon, 10 milyon atrafta gelip. Dinamarka kutga obunachilarimiz uchun do'stlar, O'zbekistonga yangi kirib kelgan Bestung Honji saloniga kirib kelgan yangi Dinamarka avtomashinamiz. Ushbu avtomashinamiz kecha kech payt kelgan do'stlar, oldindan to'lov qilib uji yarmi sotilib ketgan partiya kelyapti. Kecha kech payt kelgan ekan, buni ham kirib obunachilaringizga ko'rsating deyishganligi uchun kelib bir ro'yga kelib shuni ko'rsatishga harakat qilyapmiz do'stlar. Ushbu avtomashinamizni to'liq ma'lumotini beradigan bo'lsangiz, ushbu mashina o'zi Nissan bilan hamkorlikda chiqariladi. Aylos brendi ostida ishlab chiqarilayotgan 1.5 turbina motor 150 ta ot kuchini o'zida ifodalay oladigan yumshoq turdagi sedan hisoblanadi. Ham hozir budjetli, ham turbina, ham kamerasxod. Kamerasxod, shunaqa. Xo'p, ham 360 gradusli kamera bor ekan. Albatta, hattoki adaptivni cruise kontroli ham bor, palasani ushlaydi va ogohlantira oladigan funksiyalargacha bor. Hozir bitta gap bilan aytadigan bo'lsak, komfortli tomonlama yetalmasa ham, lekin Sonata bilan bemalol raqobat qila oladimi? Ha, mana shunday desa ham bo'ladi. Endi baribir bularni segmentida o'rtacha farqi bor, lekin o'zini sinfida bu ham komfortli hisoblanadi. Chunki qarang, narxi 26 ming turadi. 26 mingga qarang, 360 gradus kamera, sensor datchiklar oldida o'zini to'rimizda oladi. Adaptivni cruise kontrollari, 360 gradus kameralari bor va ichlari ham yumshoq, rasxod kam bo'lgan mashina hisoblanadi. Ya'ni orqa optikasiga ham juda ham o'ta deriski, ko'rishlaringiz mumkin do'stlar. Qanaq nomlanadi bu avtomashinamiz? Aylos A30. Aylos. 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 Chunki qarang, bu buni oldin kelib sotganmiz oldin ham. Faqat buni sedanimiz universalni kuzovdagi edi. Bu endi sedan keldi. Xudo xolasa obunachilar, siz tomondan kelayotgan obunachilar yo boshqalar talab yuqori bo'ldi. Narxi ham qulay bo'lsin deyishdi. Ya'niki bu o'sha narxda, arzon narxda olib kelib berishga harakat qilamiz. Ya'niki bir partiya kelganida boshqacha partiyasidan u sotilib ketgan, ulgurmay qolgan edi. Shunaqami? Ha, shunaqa. Keyin yana takliflar bo'ldi. Biz o'rganib chiqdik. Aynan sedan versiyasini ham olib kelishga harakat qilyapmiz. Mana olib keldik ham. Aynan shu xalqimiz o'ylagan holatda. Xudo xolasa ham budjetli. Ha, budjetli. Orqada sensorli datchiklarimiz bor ekan. Ushbu avtomashinamizda luk bor ekan. Ha, misol Cobalt'dan 10 so'mlik ortiq. Misol endi aytaman-da. Misol, to'g'ri. Lekin o'sha boshi dizaynga e'tibor bering. Qaysi mashinaga o'xshatasiz? Orqa oldilariga e'tibor bersangiz. Orqa oldiga e'tibor beradigan bo'lsam, Sonata'ning atrofiga o'xshatib olyapman, to'g'ri. Bo'y bo'lishi mumkin. Endi kuzatuvchilarda ham turli xil fikr bo'ladi. Endi meni o'xshatishim Lexus'ga ham o'xshataman, misol uchun. Ha, to'g'ri, Mete dizaynlar demoqchi. Tushunarli, ha. Oldi ham xuddi Lexus'ga o'xshaydi, to'g'ri. Chunki ularda qarang, yapon texnologiyasi juda ham ko'p foydalanilgan. Aytganimdek, Nissan bilan hamkorlikda chiqadi bu mashinani o'zi. O'z-o'zidan savol kelib chiqadiki, zapchas qanaqa bo'ladi buni? Zapchaslardan muammo bo'lmaydi. Albatta, bu mashinalarni biz rasmiy kafolatiga egamiz va servis sentrimiz bor. Servis sentrida bemalol zapchaslarni ham olishingiz mumkin. Qarang, bu mashinani men o'zimga shaxsan yoqqan jihatini aytib o'tay. Diskasi o'ziga yarashgan juda ham. Ha, mana bu tomondan qaraganda ham katta ham emas, kichkina ham emas, skromniy turibdi. O'zini dizayniga yarashib turgan diskadan foydalanilgan. Tushunarli. Ko'rishlaringiz mumkin. Endi orqadan kelib qoldik, orqadan davom etaveramiz do'stlar. Ha, ichkaridan ochiladi. Mana orqasi ham, orqadan turganda ham Niabishni qanaqa mashina ekan degan mashina ekan. Yo, ana. Ay, yuqonasiga ham e'tibor bering. Ancha muncha katta. Bemalol narsadan. Bu hozir 500 litr atrofidami shundami? Ha, 500 litrga yaqinlab qoladi. Hozir buni misol orqada ancha mincha narsa sig'ib ketar ekan bo'lsa. Mana shu yerda o'zi hali orqa Cobalt keng-ku. Xuddi shunaqa faras qilaverasizlar do'stlar, orqa bagajini o'zi. Orqada dashi yana joy bor ekan. Xo'p. Tak, endi salon qismiga kelayotgan bo'lsak, ushbu avtomashinamizni mana do'stlar. Redline. Haqiqiy Redline, koreyskiy Redline.
Yellow Line qoldi endi, boshqasida qoldi. Gap yo'q. Mana do'stlar, yo'l palasi ushlashimiz, masofa saqlashi, hammasi ko'rsatib o'tirgan. Cruise control, cruise control sistemasi. Uchta chambarakli rul, xohlasa bu yerdan, xohlasa bu yerdan. Yetarlicha yumshoq atroflari. Полностью кожаный салон. Кожаный салон, электронный маслашуч учан. Hozir bu elektronika sidinalarimiz. Tushunarli. Bu yerda akvaprintlarimiz, koja, bu yerimiz yumshoq. Yo'q, qattiq bo'lganda ham, yumshoq bo'lganda ham demoqchimanki, необычный material, pok bo'lsak, pok biz, lekin kojani ushaganingizda kojani nimasini beryapti, ashchuyaniyasini beryapti do'stlar. Xo'p, mana do'stlar. Buyurlarimiz ham o'sha detallardan ishlangan, yumshoq bo'lganda ham do'stlar, ushbu avtomashinamizda stabilizator funksiyalarimiz bor ekan. Ushbu avtomashinamizda korobkasi qanaqa? Korobkasi 1.5 turbina motor. Bu yerda 7 bosqichlik avtomat korobkamiz bor. 7 bosqichlik avtomat korobkamiz bor ekan. Xo'p, buyurlarni ham ko'rib olsak, yo, hozir bunda simsiz zaryadni bormi shunda? Yo, bunda simsiz yo'q, lekin mana sim bilan ulanishi mumkin. Barcha portlarimiz bor. Ve bana bu joyda yana sensörning monitorimiz var. Bu endi albatta qo'shimcha jihoz. Qo'shimcha jihoz. Buni konditsionerlarga ishlatamiz. Klimat kontrol vositasida. Tushunarli, mana do'stlar. Hattoki dizayniga e'tibor beradigan bo'lsalaring, Red Lion sidinaga ham uyg'u berilgan. Aynan o'shlardan davom etgan. Tushunarli, start stopni bossak, bunda sport eco komfort degan narsalar bor. Bunda ham sport eco snow rejimlari bor, ya'ni qor rejimi ham bor. O, qorda. Sport snow, ya'ni qor rejimi. Bosinchi metdan bitta ko'raylik-chi. Ha. Sportda ana o'zgaryapti, ecoda ko'p bo'lyapti rangi. Snow desa, qanaqa bo'lmaydi, faqat qor belgisi chiqadi. Tushunarli, o'chiramiz, sirasi bo'ldi. Endi motor qismiga keladigan bo'lsak, bu avtomashinamizni mana polni tepa qismlarini ham ko'rsatib qo'ygan bo'lsam, do'stlar, mana polni ko'rinishlari ushbu avtomashinamiz. Eng qiziqarli tomoni o'sha byudjetli avtomashina ekan. Xo'p, yu ana. Ham turbina motor. To'g'rimi? Ha, turbina motor. 1.5 turbina motor. 1.5 turbina. Rasxod qanaqa danida? 8 ta atrofda rasxod qiladi. 8 ta 10 tagacha bo'lishi mumkin. 8 ta 10 tagacha rasxod qiladi. Rullarimiz qanaqa? Elektronika, uslitrmi? Elektron silikr rullari. Oldi tortadigan mashina hisoblanadi. Faqat oldi tortadi. ABS sistemamiz bor. Bunda yo'q bo'lsa uyatu. Ha, yo'q, albatta. Tushunarli. Xo'p, ushbu avtomashinamizga necha yil garantiya beriladi? 3 yil yoki 100 ming kilometrga garantiya beriladi. Biz servisimizda zapchaslari bo'ladi. Bemalol murojaat qilib, har qanday zapchasni olishingiz mumkin bo'ladi. Aha, tushunarli. Hozir zapchasdan muammo yo'q ekan. O'sha kecha kun aytganlaridek, ushbu avtomashinamizga mashina kelishini oldin zapchasi yetib keladi deyishdi. Xullas 3 yilga garantiya. Yo, svetet yo'q, polnosti. LED terilgan. Terilgan. Xo'p, bu avtomashinamizga qanaqa aksiyalarimiz bor? Bu ham aytib o'tganimdek, yangi modelimiz, hozircha ularga aksiyalarimiz yo'q. Xolisi keyinroq bo'lishi kutilmoqda. Keyinroq, nima bo'ladi? Podveskalari qanaqa bu avtomashinaning? Podveskalari juda ham yumshoq. Oldida o'sha avvalgidek MacPherson va orqalari независимый ko'rinishda, ya'ni mustaqil tarzda joylashtirilgan bo'ladi. Ya'ni hozir orqa sotmaydi, shunaqami? Yumshoq model. Haydab ko'rsa, endi test drive qilib ko'rsa, albatta o'zlari guvoh bo'lishadi. Oladigan odam baribir test drive ko'radi, xohlasa. Test drive funksiyalarimiz ham bor, bemalol kelib qarab ko'rsangiz. Hozir bu avtomashinani olayotgan bo'lsak, bemalol 1 soat, 2 soatga olishimiz mumkin. Shunaqami? Mana shunaqa. Ya'ni 3 soatgacha berishi mumkin. Ha, bundan ham qisqa muddatdan bo'lishi mumkin, hatto tez, bundan ham tezroq. Ya'niki pul naqd olib kelayotgan bo'lsak, rasmiylashtirishga qancha vaqt ketadi agar naqd bo'ladigan bo'lsa? Shu vaqtning o'zida 1 soatgacha yoki 1.5 soat ichida ham to'lishi mumkin. Misol, endi bu avtomashinamizga boya aytdingizki, siz kitga qilib beramiz uz drive'dan dedilar. Yo'q, bu modelga yo'q. B70 sedanimizga asosan. Ha, tushunarli. Ha, arzon. Nima gap? Mato qo'yib turdimmi? Shoppillatib olib yuribsizmi yo toppillatib olib yuribsizmi? Qo'shillatib yuribman. Qanaqa qilib? Qo'shillatib. Ammo oldinglarmi? Olyapsiz. Sochni, mochni degan narsa ekan. Fatana Faction. 25 millik mashinada, 25 millik mashinada 10 ming dollarlik lizing qilib chiqishingiz mumkin ekan.
Palasa Control, Cruise Control, avtosalonni xodimini gapirayotganlar manglar. Yo'q, men yaqinda ishga kiraman bularga. Nima deysiz? Lekin bratim ash deb olaman. Bor o'sha nima. Ey, vatta nima qilasiz? Ha? Vatta nima qilasiz? Eng qiziqarli tomoni. Nima qilasiz? Otli qilasizmi? Uylantiramiz birdan birorta kelin topib. Bo'ldi, gap yo'q. Bu avtomashinamizga 40% yo'lmasa 60% to'lasak, qani olib chiqishimiz imkoniyati bor. Agar mablag'lari kamroq bo'ladigan bo'lsa, 50-60% atrofida boshlang'ich to'lov. Keyinda shuni yozib olaylik-da oldindan. Xo'p. Keyin to'g'riroq ma'lumot beramiz. To'g'rirog'i jindek yoqmayapti shu tomoni, do'stlar. Mana. Hozir 40% yo'lmasa, 40%gacha ham olib ketish mumkin mashinani. Narxiga 40% atrofida boshlang'ich to'lov qilib olib chiqib ketsa ham bo'ladi kredit liniyasi orqali. Kredit liniyasi orqali, ya'ni 3 yil davomida maydalab berishganmi bu? Ha, kreditda endi foizli bo'ladi, albatta bank orqali bo'ladi-da, через bank. Через bank orqali. Misol hozir biz misol bankni tushunmasligimiz mumkin-da, pulni olib kelsak, misol necha pul bilan eng kami bitadi? Xudo xohlasa bu mashinaga ham bir 10 ming atrofidagi boshlang'ich to'lov bo'ladigan bo'lsa, siz bemalol mashina olib chiqib keta olasiz. Bankka biz xizmat ko'rsatamiz. Bankni ham o'z zimmamizga olamiz. Ya'ni bank. Misol endi shuna odamlarimiz ham borki, yo'q, meni 10 ming pulim yo'q, lekin Cobalt'im bor, yo'q, Nexus'im bor, 9 minglik avtomashinam bor, sotib olib kelib shuni olib ketaman, olaman, oblab minaman degan bo'lsa, bitadimi? Bo'ladi, 9 ming, 10 ming atrofidagi boshlang'ich mablag' yig'ishga, misol uchun zayn qilib qo'ysa ham bo'ladi, misol uchun. Mana shu avtomobil yoqdimi? Men mana shuni olaman desa, bir hafta 10 kun yoki ma'lum bir muddat ichida band qilib turib, keyin olib ketsa ham bo'ladi. Uzoqqa qanchagacha band qilib tura olamiz? Bizda 1 haftagacha zidan qilib turamiz. Ha, uzoq qilib ketsa 1 haftagacha band qilish imkoniyati bor ekan. Xullas do'stlar, bitta pasport evaziga 3 yilga maydalab berishga avtokredit. Avtokredit mavjud. Bir soat, 2 soatda bitadimi u ishimiz ham? Xudo xohlasa, bir kun maksimal darajada 1 kun sarflaymiz. Undan boshqa holatda esa 2-3 soat holatda ham. Ya'ni uzoq qilib ketsa demoqchisiz 1 kun. Ha. Endi maksimal misol uchun asosan viloyatdan kelishadi bizaga. Viloyatlardan kelganda 1 kun baribir ketadi-da, xohlaydimi, xohlamaydimi? Dokument uni keyin chiqib boshqa joyga boraman deydi, yuvaman deydi, boshqa qilaman deydi. Misol uchun 1 kun nazorat qo'yib o'rgani yaxshi, lekin istisno tarzda aytaman, 2-3 soat ichida ham yoki 1 soat ichida ham olib chiqib ketish mumkin mashina. Ya'ni yillab yoki oylab kutish shart emas. Hozir ushbu avtomashinamizga yana ham to'liq ma'lumot olishlaring uchun do'stlar, Telegram nomerlari ekranda, ya'ni menejerlar bemalol aloqaga. Lekin ushbu avtomashina sedinasi sportivnik, quchoqlayapti sirasi. Lekin yumshoqligiga keladigan bo'lsak, yumshoqligi hozir xolis baho beraman. Xolis baho. To'g'ri, hozir metda polisetskiy bor ekan. Nari tomonga o'tamiz, sal kengroq. Bu yerda aholi punkt bo'lganligiga to'g'ri o'zim yosh bolalar chiqib olmasin deb imkon qadar sekin yuryapman. Hozir 10 metr qaytganimizdan keyin bitta bosaman, lekin yumshoqligi prosta nimasi bo'ladi? Prosta ta'rifga til ojiz deydi-yu shunaqasidan. Xudo xolasa. Abzor qanaqa abzor? Abzor ko'rinishi o'ta keng. Mana ko'rishlaringiz mumkin, berlari ham juda ham keng. Pasatkasi baland bas ushbu avtomashinani. Yana nima qo'shish mumkin? Shahar ichida harakatlanish, mana bu tor joylardan qanaqa o'tyapsiz? Tor joylardan tak, tor joylardan o'ta qiynalganim yo'q. Mana sirasi chiyli, yosh bola bo'lish kelsa sirasi ovoz berdi o'zi. Chapravering deb. Sirasi. Ya'ni bu hozir slipway zona deydi-da endi? Mertv zona bo'lsa signal, agarda yoningizdan to'g'ri bola yoki obyektiv qanaqa yugurib chiqib qolsa, mashina avtomatik tormozini bera oladi o'zi. Ha, mana konditsioner hozir ishlab turibdi. Tak, sportga qo'yamiz. Mana bitta endi. Tak. Keyingisi sekund. Ha, yana keyingisida, keyingisiga, keyingisiga o'tgandan keyin. Ha, bo'ldi, u nimadan politsiyaga o'tgandan keyin. Bo'ldi, gap yo'q. Hozir bitta oxirigacha pedalni bitta nima qilaman? Tremiz. 0 dan qana bo'ladi. Mana tormozni bosaman. Bismillah. Mana 10 nashmalik. Konditsioner yoniq.
Kaç senedir onu? Hazır komforttasız. Komforttasız. Sport, sport kod geldik. Aynen. Hala şimdi 2 metre basgarımda uçup koygen ekeğiz. Sport endi yonda. Tek. Ahır geçetiradın. 1, 2, 3. Gittik. Uşu 70. Uşu 80. 80 uşu. Rıstı, torunuzu yem. Boru, yaptı o çoğunu etsem. Ali, orka getire yaptı. Kegin Ali, tez yürgen ıslabı köngüldü. Yani ozdırgen gibi uşap, ne yapı iş ne? Atmosferi geçiriyor yaptı. Ne olası? Maşina, ot da ideal. Ot getip yapız bollarına. Parkovka geçti. Parkovka, bana. Huzur hayalda bu papan, bana. Hazır bu 360 gradlik kamera. Tasarruatla her şey bomba. Doğru sahile ki, köyünü mazup gitti dedi yu. Akla kazın ameliyatı bitti. Her şey dedi, yapıştır ya. Devletimizin içi de. İyi, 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 İlk 10 kadar o şey, şu şeyini bildirişe hareket kıldım. Bu hafta maşine otma yaptı. Birinci ayet gün yaptım, otma yaptı. İlk gün başkaca atmosfere veriyordu. Ne dediniz? Aynısı adrenalin yumuğunu biz kıldık ha, okey. Ne dediniz? Zor oldu, leki. Başka ünce bilin yani. Eğer başka dev hafta evlerde bu sizin, ben lüksten çıkıp getirsin. Oraya getirsin, okey. Klas. Tasarruatlar yaxshi, kelinglar, mijozlagan bo'lsa testlar qilishing imkoniyatlar bor. Yo, avtomobilni meni ko'rib, qayta ko'rib. Eng qizig'i 10 ming pulim bo'layotgan bo'lganda, to'g'ri o'naysam, bunaqa komfort. Hozir kam. Kam. Boshlanishi bo'lsin, inshaalloh. Ayniqsa, xudo xolasa Inamarka xalqimiz suyadi. Eng ko'p qadar hammamizga nasibsin. Nima deysiz? 26 ming ga mana savol sizlarga oddiy savol. 26 ming ga O'zbekiston ichida qanaqa mashina olsak bo'ladi? Men javob bersam bo'ladimi? Ha. Hurmatli obunachilar, menimcha sizlar nominada ham gapirishga majburman. Bozor ichida yurimiz biz. 25 ming dollarda bizni bozorda, ikkinchi bozorda trekkerga avtomobil sotib olishingiz mumkin. Turbina. Ros. Lekin do'stlar, bunaqangi qulayliklar yo'q. Trekkerga de mana bozor deyapsiz, palasa kontrol bormi? Yo'q. 360 gradlik kamera bormi? Yo'q. Sport rejim bormi? Yo'q. Sportivni rejimlari yo'q. Hattoki, hattoki Elantra'da ham yo'q. Ha, mana bunda eng arzoni 300 milliondan chiqishmoq. 30 ming dollarmi? 30 ming dollar bozorda Elantra narxi. Yo'q, Elantra'da 360 gradlik yo'q, okey bu narsa. Hozir 25 ming dollarlik avtomobil ichida sizlar shunaqangi 26 ming dollarlik avtomobil ichida shunaqangi komfort hozir misol bor, misol avto nima desam bo'ladi, 30 34000 atrofida olasiz. Xuddi shunaqa komfortni. Mana bu ikkingizda ham misol Elantrada 30000 dan oshiq Malibu 2 olsangiz ham yo'q-da, Malibu 2da yo'q-da. Mana ko'rsatib ko'raylik, okey, mana shu narsani. Salonni bitta ko'rsatib qo'yinglar, o'g'ir. Salonni qarang, komfortligini. Okey, mana bu richaralar nima deydi? Samolyot richaga yo'shqaydimi? İyi, mana klimat kontroli qarang, okey, mana shu tinligini. Android monitor bor, display ekranda. E-sport rejimlari, konditsioner berishini qarang, orqadan chiqishini qarang, mazza qilyapsiz-da, misol uchun. Nasib qilgan bo'lsa, okey, o'zimiz ham pulimiz ko'payib, bo'sab-tusarimiz bilmaymiz. O'tib ketamiz, okey, xudo xolisi. Lekin bir arzon qilib qulaqib berasiz, okey, xudo xolisi. Chiroyli.